Yangi yil yaxshi yangiliklar bilan boshlandi deyishimizga asos bor. Xususan 1-yanvar sanasidan e'tiboran avtomobillar ishqibozlari va umuman undan foydalanuvchi har bir kishi uchun yengillik joriy etildi. Gap shundaki, bunga qadar mashina yangi bo'ladimi yoki ikkilamchi bozorda sotiladimi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasidan ro'yxatdan o'tkazish uchun ma'lum miqdorda to'lov qilish shart edi. Avtomobilni sotib olganlik uchun undiriladigan ushbu yig'im endi bekor qilindi. Bu xabarni kimdir tasdiqlasa, kimdir hali hamon ishonayotgani yo'q. Xo'sh, bu o'zgarish haqiqatan sodir bo'ldimi? Uning qanday huquqiy asoslari bor? Ushbu savolga Azizaxon Ilyosxonova lavhasidan javob olishingiz mumkin. 18-asrning katta ixtirolaridan hisoblanmish avtomobil bugungi kunga qadar insonlarning og'irini yengil qilib kelmoqda. U odam va yuk tashishda bebaho dastyorimizga aylanishga ulgurgan, lekin uni xarid qilish bilan bog'liq xarajatlarning ko'pligi ba'zi bir muammolarni va to'siqlarni yuzaga keltirayotgani hech kimga sir emas. Mamlakatimizda 1-yanvardan e'tiboran avtomobil xarid qilishdagi yig'im haqiqatan bekor qilindi. Joriy yil avvaligacha avtosalondan yangi mashina xarid qilganingizda shartnoma shartining 3% miqdorida yig'im to'lashingiz shart edi. Ikkilamchi bozordan, ya'ni avval foydalanilgan mashina olganingizda esa avtomobil ot kuchi va ishlab chiqarilgan yiliga mutanosib tarzda bir necha million so'm xarajat qilishingizga to'g'ri kelardi. Endi avtomashinalarni sotib olishda shartnomalarni yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan ro'yxatdan o'tkazish uchun yig'im undirilmaydi. Bunga esa huquqiy asoslar mavjud albatta. 2022-yil uchun O'zbekiston Respublikasi davlat byudjeti to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni hamda tahrir qilingan soliq kodeksi shular jumlasidan. Soliq kodeksining 460-moddasiga muvofiq avtotransport yig'imlari tartibi belgilangan edi. Ushbu moddaga asosan avtotransportlar sotib olinganda avtotransport narxidan shartnoma narxidan 3% miqdorida yoki ikkilamchi bozorda avtotransport sotilganda esa dvigatel quvvati dan bazaviy hisoblash miqdorlarida yig'im undirilar edi. Soliq kodeksiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritildi. Shunga asosan 2022-yil 1-yanvardan boshlab Soliq kodeksining 460-moddasidan avtotransport yig'imlari olib tashlandi. Avtotransport yig'imlari umuman chiqarib tashlandi. Faqat bitta modda qolyapti. Bu degani chet mamlakatlardan avtotransportni olib kirganda yig'im bor, o'sha yig'im qolyapti. Shu o'rinda yana bir savol tug'iladi. Avval bu to'lov nima uchun undirilardi o'zi va uning olib tashlanishiga nimalar asos bo'ldi? Bu ham ko'plab fuqarolarimizdan kelayotgan takliflarni o'rganish asosida kiritildi va ushbu yig'imga to'lanadigan summani hozirgi kunda fuqarolarimiz o'zlari uchun, o'z ehtiyojlari uchun boshqa maqsadlarda ham ishlatilishlari mumkin bo'ladi. Albatta, bu o'zgarish oz bo'lsa-da xalq uchun qulaylik beradi. Kimdandir mashina xarid qilib, ko'p millionli yig'imni to'lolmay, mashinani shunchaki ishonchnoma bilan haydab yurganlar bor edi oramizda. Endi ular avtomobillarni bemalol o'z nomlariga rasmiylashtira oladilar. Azizaxon Ilyosxonova va Nodir Xolmatov, Yoshlar.